Nima qilyapsiz? Hech narsa. Hech narsa qilmayapsizmi? Challenge chiqibdi TikTokda. Qilib ko'ramizmi? Ha. Oz kameraga qarab 1 2 3 deyman. 1 2 3 deganda 100 eng xunuk 100 bo'ladi-yu, ha, 100 bo'ladi-yu. Shunaqa 100 qilish kerak. Faqat 1 2 3 deyman, keyin sanash. Xo'p, tushundim. Tushundingiz-a? Tushundim. Xo'p. 1 Yo, 3 gacha sanayman, keyin. Xo'p. 1 2 3 deyman. Xo'p, tushundim. 1 2 3 xunukmi? 1 Yo, 3 gacha sanayman. Hozir erta qilib qo'yapsiz. Tushundim. 1 2 3 xunuk. Xo'p. Nima? Xo'p, xo'p, xo'p. 1 Yo, yo, yo. Yana xunuk qilib qo'y. 1 2 3 deyman, keyin xunuk qiling. Hozir xunuk qilib olasiz. Xunuk emas, bu.